Bravo'dagi Shahloga jamoadoshlari Captiva sovg'a qildi. Bravo jamoasi a'zosi Shahlo Zoirovaga jamoadoshlari tug'ilgan kuni munosabati bilan avtomashina sovg'a qilishdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda unga Captiva avtomashinasi sovg'a qilinganini ko'rish mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu insonlar mening oilam. Ularning menga ko'rsatayotgan mehrini ta'riflashga til ojiz. Allohim o'zingga behisob shukr, deydi aktrisa. Kelajakda nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlab, 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlarning rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada zotatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomonimizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.